politsiyachilar mashinasini shunaqa qarasanglar, o'sha yerda yozilgan Jannat qo'riqchilari. iPhone ham bilasizlar, aynan o'sha yerdan chiqqan. Nimaga sog'liqni saqlash? Chunki eng zo'r vrachlar shu yerda. Florida bu Amerika Qo'shma Shtatlarini dam olish bo'yicha poytaxti. Nimaga? Uning ikkinchi nomi Jannat deyilgan. Rak bo'yicha eng oxirgi o'sha rakni davolash bo'yicha texnologiyalar ham mana shu yerda. Buni hammasi Whitmanning qalasi. O'zbekistonlik vatandoshlarni bu yerda uchratdim, ko'pchiligini bu yerda 2,5 mingdan ortiq shu yerda yashashadi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga hamda Amerika Qo'shma Shtatlarida joylashgan Tennessee shtatining Nashville shahriga xush kelibsizlar. Mana orqa tomonda turgan binoning nomi Whitman bino. Ushbu bino 1994 yilda qurilgan va uni uzunligi 188 metrdan iborat. 33 qavatda. Lekin mana shu binoni uchta xususiyatlaridan biri oldinlari u eng baland bino edi bu yerda Nashvilleda. Keyinchalik undan-da baland binolar qurilgan, lekin buni mana shu binoni stoyankasi bu eksklyuziv. Chunki stoyankasi podvolda joylashgan. Podvoli 9 qavatdan iborat va u yerda bemalol 1300 ta mashina sig'adi. Atrofidagi e'tibor beringlar, o'zi bu yerda albatta Batman kinosi olingan, bilasizlar. Batmanni demak ko'plab shtatlarda olingan kinolari shu yerda, Nashvilleda, keyin Chicagoda va New Yorkda. Demak, mana shu binoda ham olingan. Atrofdan ko'rib turibsizlar, xuddi musiqaviy demak instrumentlarga o'xshaydi. Nima uchun? Chunki masalan bundan oldingi videolarda aytib o'tdim, Amerikada har bir shtat Amerikaning o'zini birorta yo'nalish bo'yicha, birorta soha bo'yicha poytaxt deb hisoblanadi. Biz bilamizki, men yashayotgan, istiqomat qilayotgan New York bu aynan Amerika Qo'shma Shtatlarini va butun dunyoni aytsagan bo'ladi, moliyaviy poytaxti, chunki Wall Street ko'chasi o'sha yerda va moliyaviy demak, muassasalar u yerda 1000 dan ortiq. Va o'sha Wall Street ko'chasini o'zida har yili trillion dollarlar o'tadi oborot bo'yicha. Agarda aynan deylik dam olish maskani bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, bu albatta Florida shtati. Florida bu Amerika Qo'shma Shtatlarini dam olish bo'yicha poytaxti. Nimaga? Chunki u yerda dunyoning eng birinchi va eng katta Disneylandi qurilgan, Orlandoda. Key Westga borsanglar, u Key West shunaqa bir chiroyli orolki, uning ikkinchi nomi Jannat deyilgan. Rasman politsiyachilarning mashinasini shunaqa qarasanglar, o'sha yerda yozilgan Jannat qo'riqchilari. Mana shunda. Demak, Amerika Qo'shma Shtatlarini dam olish bo'yicha poytaxti bu Florida shtati. Keyingisi kino industriya hamda nanotexnologiyalar bo'yicha bu albatta Kaliforniya. Bilamizki, Los-Anjelesda kichkinagina shaharcha bor, Gollivud degan. U yerda barcha kinostudiyalar va u yerda hozirda dunyoning eng zo'r kinolari o'sha yerdan chiqadi. Boshqa bir shaharda, Kaliforniyada, bilasizlar, San Francisco degan shaharlar bor. U yerda butun o'sha Facebook, ko'plab o'sha korporatsiyalarni demak shtab-kvartiralari va qolaversa Silikonova dalina ham o'sha yerda, chunki eng oxirgi nanotexnologiyalar o'sha yerdan chiqadi. iPhone ham bilasizlar, aynan o'sha yerdan chiqadi. Lekin biz hozirda aynan Tennessee shtatidamiz, Nashville shahrida. Butun Tennessee bu butun Amerika Qo'shma Shtatlariga aynan country musiqasi bo'yicha, sog'liqni saqlash bo'yicha va ta'lim bo'yicha poytaxt deb hisoblanadi. Nima uchun? Chunki country musiqalari bo'yicha bu yerda barcha eng zo'r musiqaviy studiyalar mana shu yerda. Qolaversa aynan mana shu shtatda, Tennesseeda Memphis degan shahar bor. O'sha yerda eng oxirgi kunlarini o'z vaqtida Elvis Presley yashab o'tgan, bilasizlar, rock and roll qiroli. Qolaversa aynan nimaga sog'liqni saqlash? Chunki eng zo'r vrachlar shu yerda. Rak bo'yicha eng oxirgi o'sha rakni davolash bo'yicha texnologiyalar ham mana shu yerda, Tennesseeda. Va albatta buni oldin aytib o'tgandek, ta'lim bo'yicha eng zo'r business administration bo'yicha o'qishlar ham mana shu yerda joylashgan. Shuning uchun hammaga menga Amerika juda ham yoqadi. Albatta birinchi o'rinda O'zbekiston yoqadi. Nimaga Amerika nimasi menga yoqadi? Har bir shtat o'ziga yarasha shunaqa bir izyuminkalariga ega. Endi bizda bilan aynan mana shu
Demek Dino'dan başladık. Hazırda bu demek AT&T korporasyonu штаб квартирасы hesaplanadı. Bu bu bina. Lekin AT&T'de bunu hiç kim atamaydı. Bunu hamısı Batman'ın kalesi deyip atışardı. Mana şunda. Demek hurmatlı dostlar, sizlere mana şu video yoktu mu ya ki yokmadı mı? Qolaversa umuman Tennessee shtatida, Nashville shahrida nimalarni va kimlarni ko'rmoqchisizlar? Men harakat qildim bu yerda o'zbekistonlik vatandoshlarni bu yerda uchratdim ko'pchiligini. Bu yerda 2,5 mingdan ortiq o'sha yerda yashashadi, har xil sohalarda yashashadi. Universitetlarda professorlardan boshlab to shaxsiy pitsaxonalargacha. Nimalarni ko'rganlik kelyapti? Demak, mana shu savolga javobni men sizlardan aynan kommentariy sifatida qoldirishingizni iltimos qilaman va yana bir iltimosim bor sizlarga. Ushbu video sizlarga yoqdimi yoki yoqmadimi? Ushbu videoning tagida ha yoki yo'q javobi demak qoldirsanglar, men juda minnatdor bo'laman va har bir kommentariyga albatta javob berib chiqaman. Hurmatli do'stlar, mana shu video sizlarga yoqmasa bitta like sizlarga o'rganib ketsin. Dislike bilan adashtirmagan holda agarda ko'rgan bo'lsanglar mana shu videoni quruqdan quruq chiqib ketmanglar iltimos. Va bizning kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsalar, demak mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. Подписаться rus tilida, ingliz tilida subscribe va o'zbek tilida obuna bo'lish. Buni oldida qo'ng'iroqcha ham bor. O'sha qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysanglar, demak har safar biz sizga demak yangi videoni yuklagan paytimizda sizga maxsus bir xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima endirdim Mr. Otabek TV kanalida va Nashville shahrida Tennessee shtatida ko'rishganda ko'rishguncha.